Bugün kunda asosiy maqsadimiz inson qadrini ulug'lash, yo'llarda inson salomatligini asrash va harakat xavfsizligini ta'minlash. Bularning huquqiy asosi sifatida sohani tubdan takomillashtirish va yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida bir nechta hukumat va vazirlar mahkamasining qarorlari qabul qilindi. Jumladan 2022-yilning 12-aprel kuni Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172-son qarori qabul qilindi. Bugun barcha idora va tashkilot vakillari ishtirokida mazkur qaror ijrosi bilan bog'liq ba'zi masalalar kelishib olindi. Mazkur qarorga ko'ra, aholi punktlarida transport vositalarining tezligini soatiga 70 km'dan, maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofidagi yo'llarda 300 metrgacha bo'lgan masofada 30 km'dan, turar joy dahalari va yondosh hududlarda esa soatiga 20 km'dan oshmasdan harakatlanish, yengil avtomobillarda yuk tashishga ularning tom qismiga o'rnatilgan yukxonadagi yukning balandligi 1 metrdan va uzunligi avtomobilning gabaritidan 0.5 metrdan, ya'ni 50 santimetrdan oshmagan holda joylashtirish. Yuk avtomobillari yo'l harakati qoidalarining ayrim istisnolaridan tashqari barcha holatlarda yo'lning faqat o'ng qatnov qismidan harakatlanishi shartligini joriy etish. Transport vositalarining qayrilib olish joylarida va unga 30 metr yetmasdan yoki o'tib to'xtash taqiqlanishini joriy etish. Sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda velosiped yo'lkasi bo'lmagan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanayotgan velosipedchilar nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementlari bo'lgan ustki kiyimda bo'lishi shartligini, bunda ushbu nur qaytaruvchi elementlar boshqa haydovchilarga ko'rinadigan bo'lishi kerakligi, Ichki ishlar vazirligi fuqarolarning ayniqsa bolalarning yo'l transport hodisalari hamda oqibatlardan himoyalanganligini ta'minlash maqsadida aholi hamda haydovchilar o'rtasida 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni maxsus bolalar o'rindig'ida, 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni maxsus ushlab turuvchi moslamali xavfsizlik kamarini taqqan holda tashish, transport vositasining orqa o'rindig'idagi yo'lovchilar ham xavfsizlik kamarlarini taqib olishlari, shuningdek sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda yo'lni kesib o'tishda va yo'l yoqalaridan yoki qatnov qismining chetidan harakatlanishda piyodalarning ustki kiyimida nur qaytaruvchi elementlar bo'lishi inson hayotini saqlab qolish uchun muhim ekanligi belgilangan. Shubhasizki, barcha idora va tashkilot vakillari birgalikda hamjihatlikda ish olib borsa, qabul qilingan qarorlarning har bir bandiga mas'uliyat bilan yondashsa, ijrosi ta'minlansa, kelgusida albatta o'zining ijobiy samarasi namoyon bo'ladi.